Площадка si nechi bo'lyapti, Sopol? 12 ming? Qarangchi. 12 dan bitta o'tyapti. Ichida bitta o'tganda ichimizda yakun. Mana bu televizorni yarimga beramiz. So'ra panellar, orqasi taroq, buni orqasi подсветка, mebelchalar, mana. Mana bu yerga so'yilgan narsalar qo'yiladi, biralar qo'yilgan. Panellari olib qo'ying, Titanik lyustralarni olib qo'ying. Mobillarni aylantiring. Mobilni hali ishi chala. Ishi chala. Endi ertaga nasib qilsa yakun qilamiz. Если что, shunaqa xizmatlarimiz bor. Bundan-da yangiliklarimiz bor nasib bo'lsa, Xudo xohlasa, sekin yangiliklarni ko'rsatib boraveramiz. Telefon nomer pastga yozib qo'yasiz. Ha, описание da qoldiramiz.